O'zbekistonliklar go'zallik salonlariga trillionlab so'm sarflamoqda. Rossiya Hindistonning 200 dan ortiq fuqarosini Ukrainadagi urushga yo'llagan. BBC. Putin butun Ukraina va Boltiq davlatlarini bosib olish fikridan voz kechmagan. AQSh razvedkasi. Ukraina Rossiya va AQSh bilan uch tomonlama uchrashuvga rozi. Zelenskiy. Isroil va AQSh Eronga yangi hujumlarni rejalashtirdi. Habbatus Sauda. Tabiiy qora sedana mahsulotlaridan boshlangan yo'limiz endi yanada kengaydi. Assa erkaklar uchun tabiiy kuch va salomatlik manbai. Premium qora sedana va asal uyg'unligi. Detox zararsiz ozish va yengillik uchun maxsus vosita. Yangi yil sovg'asi. Tabiiy mahsulotlardan buyurtma bergan mijozlar orasida 2 kishilik sanatoriyaga dam olish yo'llanmasi, 3 dona smartfon o'ynaladi. Murojaat uchun ushbu raqamlarga bog'laning. O'zbekistonliklar go'zallik salonlariga trillionlab so'm sarflamoqda. O'zbekistonda aholining sartaroshxona va go'zallik salonlariga bo'lgan xarajatlari keskin oshdi. Joriy davrda bu sohada sarflangan umumiy mablag' 10,3 trillion so'mga yetdi. Bu ko'rsatkich o'tgan yilning shu davriga nisbatan 11% ga yuqori. Hududlar kesimida eng katta xarajat an'anaviy ravishda Toshkent shahrida qayd etildi. Poytaxt aholisi go'zallik xizmatlariga qariyb 1,7 trillion so'm sarflab, respublika bo'yicha yetakchilikni saqlab qoldi. Shuningdek, Farg'ona viloyatida bu yo'nalishdagi xarajatlar 1,41 trillion so'mni, Samarqand viloyatida 1,30 trillion so'mni, Toshkent viloyatida esa 1,5 trillion so'mni tashkil etgan. Mutaxassislar bunday o'sishni aholi daromadlarining oshishi, tashqi ko'rinish va shaxsiy parvarishga bo'lgan qiziqish kuchayib borayotgani bilan bog'lamoqda. Qisqasi, go'zallik industriyasi O'zbekistonda tobora faol rivojlanmoqda. Rossiya Hindistonning 200 dan ortiq fuqarosini Ukrainadagi urushga yo'llagan. BBC. Hindiston hukumatiga ko'ra Ukrainadagi urushda kamida 26 nafar hindistonlik halok bo'lgan, yana 7 nafari bedarak yo'qolgan. Shu paytgacha 100 nafardan ortiq fuqaro Hindistonga qaytarilgan. Ayni paytda taxminan 50 nafar hindistonlikni vatanga qaytarish masalasida Moskva bilan muzokaralar olib borilmoqda. Jabrlanganlarning qarindoshlari yo'llash jarayoni vositachilar va agentlar orqali amalga oshirilganini bildirgan. Ular yosh yigitlarni Rossiyada qonuniy ish, yuqori maosh va yashash sharoitlari va'dalari bilan jalb qilgan. Biroq Hindistondan kelganlar Rossiyaga yetib borgach, mazmunini tushunmagan rus tilidagi shartnomalarni imzolashga majbur qilingan va shundan so'ng to'g'ridan-to'g'ri jangovar hududga yuborilgan, deb yozmoqda BBC. 2024-yil iyulida Rossiya prezidenti Vladimir Putin Ukraina urushida ishtirok etish uchun yo'llangan barcha Hindiston fuqarolarini Rossiya armiyasidan ozod qilishga va'da bergandi. Bu bayonot Hindiston bosh vaziri Narendra Modining Moskvaga tashrifi chog'ida bildirgan talablaridan so'ng yangragan. O'sha yilning sentyabrida 45 nafar hindistonlik Rossiya armiyasi safidan chiqarilgandi. Rossiyaning Ukrainaga qarshi urushda ishtirok etish uchun chet el fuqarolarini yo'llashi faqat Hindiston bilan cheklanmaydi. Urushda Rossiya tomonidan Nepal, Somali, Indoneziya, Suriya, Kuba, Serbiya, Shri-Lanka, Xitoy va ayrim Markaziy Osiyo davlatlaridan yo'llanma jangchilar qatnashayotgani haqida ham ma'lumotlar mavjud. Putin butun Ukraina va Boltiq davlatlarini bosib olish fikridan voz kechmagan. AQSh razvedkasi. Rossiya prezidenti Vladimir Putin tinchlik o'rnatish istagi borligiga ishontirganiga qaramay, hanuz butun Ukrainani egallab olishga intilmoqda. Bu haqda AQSh razvedkasi ma'lumotlar bilan tanish 6 nafar manba xabar qilgan. Manbalarga ko'ra, Putin ilgari SSSR tarkibida bo'lgan Latviya, Litva va Estoniya kabi Yevropa davlatlariga nisbatan ham da'volarga ega bo'lishi mumkin. AQSh razvedkasining so'nggi hisoboti sentyabr oyi oxiriga taalluqlidir. Ushbu baholar AQSh prezidenti Donald Trump va uning muzokarachilari Putinning urushni yakunlashdan manfaatdorligi haqidagi ochiq bayonotlariga, shuningdek, Putinning Rossiya Yevropaga tahdid solmasligi haqidagi so'zlariga zid keladi. AQSh razvedkasi xulosalari ko'p jihatdan Yevropa maxsus xizmatlari baholariga mos. Razvedka ma'lumotlari har doim Putinga ko'proq narsa kerakligini ko'rsatgan. Yevropaliklar bunga amin. Polyaklar bunga mutlaqo ishonadi. Boltiqbo'yi davlatlarida esa keyingi navbat o'zlariga keladi deb hisoblashadi, dedi AQSh Vakillar palatasining razvedka bo'yicha qo'mitasi a'zosi Michael Quigley. Putin 19 dekabr kuni bo'lib o'tgan to'g'ridan-to'g'ri
muloqot chog'ida 2024-yil iyun oyida e'lon qilingan standartlar asosida mojaroni tinch yo'l bilan tugatishga tayyorligini aytdi. O'shanda u Ukraina armiyasini Lugansk, Donetsk, Zaporojye va Xerson viloyatlaridan olib chiqishni, shuningdek Ukrainaning NATOga a'zo bo'lishdan voz kechishni talab qilgan. Trampning muzokarachilari uning kuyovi Jared Kushner va maxsus elchisi Steve Witkoff bir necha haftadan buyon Ukraina, Rossiya va Yevropa davlatlari vakillari bilan 20 banddan iborat tinchlik rejasini muhokama qilmoqda. AQSh tomoni muayyan siljish borligini aytayotgan bo'lsa-da, hududlar masalasida murosa mavjud emas. Ikki manbaga ko'ra, Tramp Kiyevdan Donetsk viloyatining Rossiya nazoratiga o'tmagan qolgan 20% hududini topshirishni talab qilmoqda. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy esa bu shartni rad etmoqda. Putin to'g'ridan to'g'ri muloqot chog'ida Rossiya armiyasi frontning barcha yo'nalishlarida oldinga siljayotganini aytib, Kiyev tinchlikka tayyorlik ko'rsatmayotgani sabab urushni davom ettirish istagi borligini bildirib o'tgan. Isroil va AQSh Eronga yangi hujumlarni rejalashtirdi. Isroil bosh vaziri Benyamin Netanyahu AQSh prezidenti Donald Trampni Eronga nisbatan ehtimoliy yangi harbiy zarbalar haqida xabardor qilishni rejalashtirmoqda. Bu haqda NBC News xabar qilgan. Nashr manbalariga ko'ra, Netanyahu Eron ballistik raketalar dasturini kengaytirayotganini ta'kidlab, Islom Respublikasiga qarshi yangi zarbalar zarurligini asoslab bermoqchi. Isroil tomoni Tehron ballistik raketalar ishlab chiqarishni keskin oshirishi mumkinligini aytmoqda. Manbalarga ko'ra, bu ko'rsatkich oyiga 3000 donagacha yetishi ehtimoli bor. Shuningdek, Isroil Eron AQSh iyun oyida zarba bergan uranni boyitish obyektlarini tiklayotganidan xavotirda. Biroq Isroil rasmiylari raketa ishlab chiqarish infratuzilmasini qayta tiklash va havo hujumidan mudofaa tizimlarini ta'mirlashni yanada dolzarb tahdid deb hisoblamoqda. Manbalarga ko'ra, Tramp va Netanyahu dekabr oxirida AQShning Florida shtatidagi Mar-a-Lago qarorgohida uchrashishi kutilmoqda. Ushbu uchrashuvda Netanyahu Eronning ballistik raketalar dasturini kengaytirishi zudlik bilan javob choralarini talab qiladigan xavf ekaniga Trampni ishontirishga harakat qiladi. Tramp jurnalistlarga bergan izohida uchrashuv hali rasman kelishilmaganini, biroq Netanyahu uni ko'rishni istayotganini aytgan. Isroil bosh vaziri devoni esa 29-dekabr kuni G'azo kelajagi muhokamasi uchun uchrashuv bo'lishini bildirgan. Manbalarning aytishicha, Netanyahu Trampga Eron harakatlari nafaqat Isroil, balki butun mintaqa va AQSh manfaatlari uchun ham xavf tug'dirayotganini uqtiradi. Shuningdek, u Washingtonning yangi harbiy amaliyotlarida ishtiroki yoki Isroilga yordam ko'rsatish bo'yicha variantlarni taklif qilishi mumkin. Ukraina Rossiya va AQSh bilan uch tomonlama uchrashuvga rozi. Zelenskiy. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy mamlakat Rossiya va AQSh ishtirokida uch tomonlama uchrashuv o'tkazish taklifini qo'llab-quvvatlayotganini bildirdi. Kiyevdagi ma'lumotlarga ko'ra, AQSh Ukraina va Rossiya ishtirokida milliy xavfsizlik bo'yicha maslahatchilar darajasida uch tomonlama uchrashuv o'tkazishni taklif qilgan. Mazkur tashabbus urushni tugatishga qaratilgan. Ukraina ommaviy axborot vositalarining xabar berishicha, Zelenskiy Rossiya-Ukraina urushi bo'yicha jurnalistlar savollariga onlayn tarzda javob bergan. Uning so'zlariga ko'ra, AQSh tomonidan taklif etilgan tinchlik rejasi ustida ish davom etmoqda. Ukraina delegatsiyasi esa AQShda muzokaralarni olib bormoqda. Zelenskiy bunday uchrashuv yangi natija berishiga shubha bildirgan, chunki shu formatda Turkiyada ham uchrashuvlar bo'lgan. Biroq u o'shanda asirlar almashinuvi bo'yicha kelishuvga erishilganini eslatib, bunday uchrashuvlarni hech bo'lmaganda yangi almashinuvlar yoki Rossiya, AQSh va Ukraina prezidentlari o'rtasidagi ehtimoliy uchrashuvga zamin yaratish uchun o'tkazish kerakligini ta'kidlagan. Bu haqda men bir necha bor aytganman. Ayrim murakkab masalalar borki, ularni davlat rahbarlari hal qilish kerak. Agar natija sifatida asirlar almashinuvi yoki boshqa kelishuvlarga erishilsa, men bunga qarshi emasman. Shu bois AQSh taklifini qo'llab-quvvatlaymiz. Kelajakda qanday bo'lishini ko'ramiz, dedi Zelenskiy.